Assalomu alaykum. Bu videoda biz Biznes ilovasida qanday qilib buyurtmalar olishlik bo'yicha gaplashib chiqamiz. Biznes ilovasiga kirganimizda birinchi bo'limi buyurtmalar bo'limi va biz bu bo'limlarga birinchisiga kirib biz buyurtmalarni olishimiz mumkin bo'ladi. Hop, buyurtmalar olish uchun biz qo'shish tugmasini bosamiz va bosganimizdan keyin biz o'zimiz yaratgan joylarimiz ko'rinadi. Zal, tashqari, saboy degan joylarda sizlar bilan oldingi videolarda o'zimiz yaratib chiqqan edik. Xo'p, zakaz berishimiz qanday bo'ladi? Biz o'zimizga kerakli joyni tanlaymiz. Misol uchun zalning ichidagi 3-divan. Va 3-divanga kirganimizda biz o'zimizga barcha mahsulotlarimiz ko'rinadi boshida. Misol uchun ovqatlar turkumiga kiradigan sho'rva, shashliklarimiz va suvlarimiz hammasi bizga ko'rinib turibdi. Buning ichidan mahsulotlarimizni topib oladigan bo'lsak, buning ichidan belgilashimiz mumkin yoki kategoriyalardan salqin ichimliklar, faqat ichimliklar kerak bo'ladigan salqin ichimliklarni belgilaydigan bo'lsak, faqat salqin ichimliklar, shashliklarni bosadigan bo'lsak, shashliklar, ovqatlar bosadigan bo'lsak, faqatgina ovqatlar bizga ko'rinadi. Yoki biz qidirishimiz mumkin nomi bilan. Misol uchun Pepsi deb yozadigan bo'lsak, faqatgina mana bizda Pepsi ko'rindi. Yoki mana qiyma shashlik deb yozadigan bo'lsam, qiyma shashlik nomi bizga ko'rindi. Shunaqa qilib nomini yozib qidirib biz o'zimizga ovqatimizni, mahsulotimizni topishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi zakaz berishimiz uchun biz ularni ustiga bir dona bosishimiz yetarli bo'ladi. Misol uchun Pepsidan bir dona, Fanta bir dona, mana bu joyga bizga orqasini yashil holatda qo'shib berdi. Bu orqasi yashil bo'lib turgani hali zakaz berilmadi degani tanlandi, lekin zakaz berishimiz uchun qo'shish bosilganda bu orqasidagi yashili yo'qolib qoladi. Keyin hozir yana qanaqadir mahsulotlarimizni qo'shamiz. Pepsilardan qo'shdik, suvlarimizdan qo'shdik, shashliklardan 2 dona qiyma shashlik, 2 dona kuskovoy va 2 dona sho'rva. Mana hozirda bizda mana mahsulotlarimiz bu joyda tanlandi. Bularda yana ham ko'paytirib, kamaytirish uchun bu joydan ham qo'shishimiz yoki aralashishimiz mumkin yoki buni ustiga qancha bosadigan bo'lsa, shunchalik ko'payib ketaveradi. Hozir bizda 2 dona sho'rva bor, ustiga yana bir marta bosim 3 dona bo'ldi. Xo'p. Endi buni zakaz berish uchun qo'shish tugmasini bosadigan bo'lsak, mana buni orqasi oq bo'ldi va buyurtma muvaffaqiyatli yaratildi yozuvi bizda ko'rindi. Bu degani bizda oshxonaga, shashlikka va suvlar uchun zakazlar printerlarimizdan chiqdi, zakazlar berildi. Xo'p, hozircha mijozlardan zakaz oldik, lekin hali hisobni yopmaymiz va boshqa stollar bilan ishlashimiz mumkin bo'ladi, xohlasak. Buning uchun tashqariga chiqamiz, orqaga qaytamiz va zalga endi bizga ko'radigan bo'lsak, biz 3-divanimiz band qilingan o'rinlar bo'lib belgilanib qolgan. Bizda band qilinganlari kulrang fonda, bo'sh o'rinlari yashil fonda chiqadi. Hop, endi mana bizda bu band ekan. Yana yangi misol tariqasida 2-divanga yana mijozlar keldi. Bu joyga ham mahsulotlardan zakaz berishdi va tasavvur qilamiz, bular zakazni berdi va shotni ham o'zi hisobni berishni so'radi va hisobni oxiridagi hisobni berish uchun, olish uchun yopish tugmasini bosadigan bo'lsak, mana bu buyurtma muvaffaqiyatli yaratildi tugmasi chiqdi va kassamizdan hisob shoti chiqadi. Hisobot cheki chiqadi. Xo'p, endi chiqadigan bo'lsak, zalga kiradigan bo'lsak, bu yana bo'sh, chunki hisobni yopib bu joydan mijozlarimiz ketdi va lekin 3-divandagi mijozlarimiz taxmin qilamiz yana 2 donadan shashliklarimizdan qo'shtirishdi. Mana bu joyga yana qo'shdim. Yana orqasi yashil fonda. Uni zakaz berdik. Zakazimiz bajarildi va oxiri bularni qo'shib bo'lgandan keyin shotni so'ralganda yopish tugmasi bosiladi va bizda stolimiz ham, divanimiz bo'shaydi va hisob chiqadi. Bemalol mijozlarimiz shu bilan kuzatib yuborishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p. Endi Savoy haqida gaplashadigan bo'lsak, Savoyga joy yaratishda qanday qilib bez uslubi qilishni ko'rganmiz. Endi Savoyga kirganimizda, Savoyga zakaz berish uchun Savoy ustiga bosamiz va Savoyda stolni belgilab, Savoy degan anaqani belgilaymizda joyni, o'zimizga kerakli mahsulotlarni belgilab qo'shish tugmasini bosadigan bo'lsak, yana bizda zakaz ketadi va tayyor bo'lgandan keyin hisobni yopib Savoyga berib olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, buyurtma olish biznes dasturida shu tarzda amalga oshiriladi. Qandaydir savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalarda yoki
Biznes call centerlarga murojaat qilib, javoblar olishinglar mumkin bo'ladi. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.